Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi. Gapli bir qizim bor, mana shu yerda eshitib o'tinglar. Otajonim, yaxshimisiz? Ahvolingiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Sog'liqlaring yaxshimi? Ishlaring yaxshimi? Ishlab yurmisan? Tashakkur, rahmat. Doimo ayni vaqtda yaqinlarimga tabrik loyihasidan jonli qo'ng'iroq qilyapmiz. Bilishimiz bo'yicha bugun turmush o'rtog'ingiz Hamroqul akani tavallud ayyomlari ekan, shunaqami? Hadi. Ha. Tashakkur, ayyomlar muborak bo'lsin. Baxt, omad, tinchlik, xotirjamlik hamisha hamrohingiz bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi barcha yaqinlar baxtiga ilohim salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p, mana bugun inshaalloh nechanchi bahorni qarshi olyaptilar? 60. Ajoyib, ilohim mana shu yoshlari qutlug' kelsin, qalblarida yashirib qo'ygan barcha yaxshi orzulariga ilohim mana shu yoshlarida erishishlarini tilaymiz. Rahmat. Bugun ularni nomiga atalgan chiroyli tabriklarni, dil izhorlarini qabul qilib olganmiz. Taxmin qilib ko'ringchi, maktubimizni asosiy muallifi bugun kim bo'lishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz? O'g'lim bo'lishi kerak. Albatta, bu sizni o'g'lingiz Oxunjon aka, keliningiz Gulshan opa, nabirangiz Kamoliddinlar nomidan tabriklab turibmiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. Sizni yaxshi ko'ruvchi yaqinlaringiz baxtiga doim sog' va salomat bo'ling. Rahmat. Tashakkur, ular nomidan yetib kelgan dil izhorlarni o'qib eshittiraman. Qimmatli vaqtingizni o'g'irlab qo'ymasam. Bemalol aytaver qizim. Tashakkur. Assalomu alaykum, qadri qadidan baland bo'lgan g'ururi osmon dadajonim. Men sizni bugungi hayotingizdagi quvonchli bo'lgan shukrona tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim 100 yoshlarga kiring. Eng yomon kunlaringiz ham shunday quvonchli lahzalarga to'la bo'lsin. Onajonim bilan birga barchamizning baxt-u kamolimizni ko'rib yuring. Kulgan yuzlaringiz g'amni, kulgan ko'zlaringiz esa hech qachon namni ko'rmasin. Allohimning o'zi sizni doimo panohida asrasin. Sihat, salomatlik doimo hamrohingiz bo'lsin. Bizlarni jamiki yaqinlaringizni baxtiga sog' salomat bo'lib yurishingizni Allohimdan so'rab qolaman. Inshaalloh Allohimning bayti bo'lmish Makka yu Madinaga borishlikni hoji ota, hoji ona degan sharafli nomlarni olishingizni Allohimdan tilaymiz. Baxtimizga doim sog' salomat bo'ling. Ming shukur, ming shukur boshimni silagan taqdir. Jannatim, davlatim yonimda axir. Kim qanday tushunar baxtni bilmadim. Men uchun otamning borligi baxtdir. Birovlar maqtanar boyligi bilan, yo shahar, yo qishloq joyligi bilan, bizni boqqan halol oyligi bilan. Men uchun otamning borligi baxtdir. Bolam deb, chaqam deb borini bergan, mehnatdan qochmagan, rizqini tergan, ro'zg'orim kamini butlay deb yurgan. Men uchun otamning borligi baxtdir. Omadim kulsa gar duosi sabab, o'ziga qaramas bizlarga qarab, tilagim umrini uzoq qil yo Rab. Men uchun otamning borligi baxtdir. Farzandlar baxtini ko'ring otajon, doimo sog'-omon yuring otajon. Bu dunyo turguncha turing otajon. Men uchun otamning borligi baxtdir. Yonimda ekani ham toju taxtdir. Men uchun otamning borligi baxtdir. Tavallud ayyomlar yana bir bora muborak bo'lsin. Rahmat qizim. Marhamat onajon, farzandlaringizga, keliningizga bildiradigan samimiy minnatdorlik izhorlaringiz bo'lsa, otajonlar nomidan ham qabul qilib olamiz. Rahmat qizim. Mana ota-onaning o'zing yaxshi bilasan, eng yaxshi, eng go'zal, eng quvonchli kunlari ana shu farzandlari bilan. Men farzandlarimni juda ham yaxshi ko'raman. 4 muchasi doimo sog' bo'lsin. Kelinim bilan uzoq umr ko'rsin, baxtli bo'lsin. Farzandlarining rohatini ko'rsin. Otam, onam degan farzandlardek mehribon, qalbi keng, hammaga jon dildan sevimli farzandlar bo'lishini istayman. Albatta shunday bo'ladi deb ham o'ylayman. O'g'limga ham, kelinimga ham kelajagi porloq, umrlari uzoq, doimo qo'shgani bilan qo'sha qari farzandlarning yaxshi kunlarini ko'rish nasib aylasin. Ajoyib, inshaalloh aytganingiz kelsin. Samimiy tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Dunyoda borsizki, aziz insonim, olamni shodlikka to'ldirib yashang. Siz bilan ham suhbat bo'lgan har dilni chehrasin quvonchga to'ldirib yashang. Tavallud ayyomlari yana bir bora muborak bo'lsin. Rahmat qizim, sening ham umring uzoq bo'lsin. Xuddi sen ham mening farzandlarimdek ona, ota-onangning eng sevimli farzandi bo'lgin. Va agar turmushga chiqmagan bo'lsang, turmushga chiqqin. Bolalarga shirin, shirindan shakar farzandlaring bo'lib, mehribon ona bo'lgin. Umring uzoq bo'lsin. Tashakkur onajonim, samimiy tilaklaringiz uchun alohida rahmat. Kuningiz a'lo kayfiyatda o'tsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat qizim, katta rahmat tabriklar yetkazganing uchun. Xo'p, omon bo'ling. Xo'sh, xo'p, rahmat qizim, sog' bo'l. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina xokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtar dadam, xokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. O'z dardingga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho, dada sizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dada sizni yaxshi ko'raman. Quchog'ingiz bunchalaram keng, jon bolama, jonim bolam deng. So'zlaringiz tillolarga teng, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina xokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtar dadam, xokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni, zoriqtirmay o'stirgan bizni. Ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Dardin yegan har o'g'il qizni, zoriqtirmay o'stirgan bizni. Ota bo'lib angladim sizni, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam. Kamtargina xokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, Dadam, dada, sizni yaxshi ko'raman. Dada, sizni judayam yaxshi ko'raman.